अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المصومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. इस आयत का तर्जुमा यह है, bu oyatning tarjimasi quyidagicha: odamlar uchun tabiatan yoqadigan narsalar, ya'ni ayollar hamda avlod va xirmon oltin hamda kumush, imtiyozli nishon qo'yilgan otlar va chorva mollari hamda ekinlarning muhabbati chiroyli qilib ko'rsatildi. Bular dunyoviy hayotning o'tkinchi matosidir va Allohning huzurida esa juda go'zal qaytadigan joy bordir. Alloh taolo bu oyatda uni unutib qo'yadigan kishilarning ahvolini bayon etdi. Ularning maqsad muddaosi dunyoga erishishdan iborat bo'ladi. Inson Alloh taolani unutib yuborganda shayton uni zabt etib oladi. Bu narsalarning barchasi Alloh taolo ne'matlaridan bo'lib, ularni Alloh taolo paydo qilgan. Ulardan foydalanish ham lozim. Hazrat Masih Maud alayhissalom ham bizga dunyo ishlaridan voz kechish noto'g'riligini ochiq oydin aytib berganlar. Oila qurish ham lozim. Bu ish sunnat hisoblanadi. Shuningdek boshqa ishlar bor. Sahobalar ham ularni bajarar edilar. Ba'zi sahobalar millionlab mablag'li mulkka ham egaydilar. Biroq ular dunyoga berilmagan edilar. Hazrat Masih Maud alayhissalom shunday deydilar: esda saqlanglar, Alloh taolaning xohishi sizlarning dunyoni butunlay tark etishingiz emas. Aksincha, uning maqsadi qad aflaha man zakkaha dan iboratdir. Ya'ni kimda kim o'z nafsini poklasa, u maqsadiga erishadi.
U zot aleyhisselam devam etip şunday deydiler. Ticaret kılinglar, dehqonchilik bilan shug'ullaninglar, ishga joylashinglar, kasb hunar bilan shug'ullaninglar. Qisqasi istagan ishni qilinglar, ammo nafsni Alloh taolaga nisbatan itoatsizlikdan tiyib turinglar. Uni shunday tozalanglarki, bu ishlar sizlarni Alloh taoladan g'ofil qilmasin. U zot alayhissalom yana bir joyda shunday deydilar: Nafsning haq-huquqlari joizdir, biroq nafsning chegaralarini buzishi joiz emas. Demak, bir mo'min kishi bu narsani doimo esda tutishi kerakki, dunyoviy narsalarga Alloh taolani unutadigan darajada berilmaslik lozim. Alloh taolo mazkur oyatda Zuyyina lin-nasi hubbu shahavat deb marhamat qilgan. Ya'ni odamlarga shahvoniy narsalar chiroyli qilib ko'rsatilgan. Undan keyin Alloh taolo bu narsalar nimalardan iboratligini aytib bergan. Bu narsalar faqat inson hayot kechirishi uchun zarur. Dunyoga o'ta berilib ketgan kishilar doimo bu narsalarni hosil qilish tashvishida bo'ladilar. Shahvat degan so'zi biror narsaga jon johdi bilan intilish va doimo uning tashvishida bo'lib turish degan ma'noni bildiradi. Yana faqat nafsoniy xohish istaklarga asoslangan maqsad yoki narsa yoxud jinsiy xohish haddan oshib ketgan bo'lsa, u ham shahvat deb ataladi. Demak, Alloh taolo bu narsalarga nisbatan muhabbat inson qalbiga solingan deb marhamat qilgan. Bu muhabbat Alloh taolo tomonidan solinmagan. Bu oddiygina sevish bo'lmay, biror bir narsani unga erishish uchun tinchsizlanib, haddan ziyod sevish va yaxshi ko'rishdir. Inson haddan oshiq bu narsalarni sevadi. Qisqasi, inson shu darajada bu narsalarga berilganda, bu ne'matlar faqat Alloh taolaning ne'matlari bo'lmay, shaytoniy xohishlarga aylanadi. So'ngra inson bularni hosil qilish uchun har qanday nojoiz chora tadbirni ko'radi. Bu narsani biz dunyoparast kishilarda kuzatamiz. Mol davlat, dunyoviy mansablar hamda ayollar bilan noto'g'ri aloqalarni o'rnatish uchun barcha hududlarni poymol qilishadi. Oila qursalar ham mol davlat uchun qurishadi. Ularning xohish istagi boy jufti halolga uylanish bo'ladi. Shuningdek, boshqa ishlarida ham ko'zlagan maqsad faqat mol dunyo bo'ladi. Alloh taolo musulmonlarga shunday go'zal va pokiza ta'lim berib, bu narsalardan saqlaninglar deb ogohlantirdi ham. Ya'ni bu narsalarga hayotingiz maqsad muddaosiga aylanish darajasigacha berilmanglar. Zero dunyo narsalari o'tkinchidir. Sizlar Alloh taolaga qaytasizlar. Uning huzurida hozir bo'lasizlar. Ammo baxtga qarshi bundan qat'iy nazar musulmonlarning ko'pchiligi dunyoviy narsalarning ortiga tushib, o'z hayotining maqsad muddaosini unutib yuborishgan. Ulamolar ham, jamiyat rahbarlari ham fursat topgan har bir kishi dunyoviy narsalarni hosil qilishga intilayotgan bo'ladi. Jamiyat rahbarlarida shunday xohish istaklar yuz berganda, mamlakat va jamiyatlar ham zarar ko'ra boshlaydi. Bugungi kunda musulmon mamlakatlarda fitna fasod vaziyati mavjud. Bu fitna fasod vaziyati
alloh taolo dindan uzoqlashib ketgan hamda dunyoparast kishilarning aytib bergan ahvoli bugun musulmonlarniki bo'lgani uchundir. Rahbarlar esa ular mol davlat to'plash uchun xalqqa xizmat qilamiz degan narasini tortib hukumatga kelishadi. So'ngra ikkala qo'l bilan tasavvur qilib bo'lmaydigan darajada mol davlatni o'g'irlashadi. Ulamolar esa ular xalqning diniy ahvolini yaxshilashtirishga ozroq tashvishlanishadi. Ularning haqiqiy harakati shuki, din nomi bilan xalqni o'z ortidan ergashtirib, qaysi yo'l bilan bo'lsa ham hukumatga kirib turib, undan manfaat ko'raylik va mol davlat yig'aylik. Bular Alloh taolaning nomini tilga olishadi. Ammo ularning hech bir amalidan Alloh taolaning qo'rquvi aks etmaydi. Pokistonda ham xuddi shu ahvolni kuzatmoqdamiz. Musulmon rahbarlar musulmon xalqni sabzi va turib singari kismoqdalar. Insoniy jonning hech qiymati yo'q. Hukumatni ham tark etmaydilar. Shu narsa ko'p mamlakatlarda ham yuz bermoqda. Ular shunga harakat qilmoqdalarki, biz hukumatlarda o'tirib o'z kuchliligimizni izhor etib turaylik ham va daromadni ham yig'ib turaylik. Ularning qorinlari hech to'ymaydi. Qaysi sababdan musulmon mamlakatlar o'zlarida mol davlati va yer resurslari bo'lishidan qat'iy nazar ularning kambag'al kishilari yanada qashshoqlashib ketmoqda va bir mahallik oxir topishga ham qiynalmoqda. Saudiya Arabistonini boy mamlakat deb aytishadi. Biroq u yerda ham qashshoqlik ko'paymoqda. Oldin ham u yerda qashshoq kishilar bor edi. Hozir esa ularning soni oshib ketmoqda. Neft boyligi bo'lishidan qat'iy nazar qashshoqlik oshmoqda. Faqat shahzodalar, boylar va rahbarlarning sharoitlari yaxshi. Bular bir kun ichida millionlab dollarni sarf qilib qo'yishadi. Bu kishilar mol davlatni noto'g'ri yo'l bilan yoki kambag'al kishining haqqini toptab hosil qilishadi. So'ngra nojoiz yo'l bilan sarflaydilar. Alloh taolo bu kishilarga podsholar, rahbarlar va manfaatparastlarga aql ato etsin. Ular mol davlatni yig'ish o'rniga uni to'g'ri va o'rinli ishlatuvchi bo'lsinlar. Shunda bir tomondan ular Alloh taolaning roziligiga erishuvchi bo'ladilar. Ikkinchi tomondan dunyoviy jihatdan ham ular katta kuchga aylanishadi. G'ayri musulmon kuchlar ularni o'z orqasidan ergashtirish hamda qo'rqitish o'rniga ularning gapini tan olguvchi bo'ladilar. Bugungi kunda katta shovqin-suron yuz bermoqda. Amerika prezidenti o'z elchixonasini Quddusga ko'chirish hamda uni poytaxt deb qabul qilishni e'lon qildi. Darhaqiqat u yerda Isroilning barcha idoralari oldindan mavjud bo'lib, biroq tashqi dunyo uni tan olmagan edi. Bu e'londan keyin tashqi dunyoda katta shovqin-suron ko'tarilmoqda. Ular bu e'longa qarshilik ham bildirmoqdalar. Ammo buning barchasi musulmonlarning kuchsizligi tufaylidir. Musulmon mamlakatlarning o'zaro urushlari, mamlakatlardagi ichki beqarorliklar begonalarga shunday vaziyat hamda shunday e'lon qilishga fursat berdi. Amerika prezidenti musulmonlarning o'zaro tinchlik vaziyati paydo bo'lmasligiga va o'z gapini o'tkazishga doimo harakat qiladi. Saudiya Arabistoni Amerika prezidentining bu qarori qabul qilishga hech ham loyiq emas deb hozir e'lon bildirmoqda.
bir necha kun muqaddam Amerika gaplarini qo'llamoqda edi. Eronga qarshi Amerika e'loniga qo'shilmoqda edi. U payt biz har bir musulmon bilan birgamiz. Shuning uchun biron bir yirik kuchning musulmonlarga qarshi hech qanday chora tadbiriga chiday olmaymiz deb uni man etishi kerak edi. Shuningdek, ular Yamanga qarshi olib borayotgan ishlarida ham yirik kuchlardan yordam olmoqdalar. U yerda o'z kuchliligini izhor etish uchun, mintaqada o'z podshohligi dabdabasini o'rnatish uchun, Amerika manfaatlaridan foyda ko'rish uchun Amerikaning so'ziga qo'shildi. Dunyoning o'tkinchi narsalari uchun Alloh taolo buyruqlaridan uzoqlashib ketdilar. Alloh taolo buyruqlariga nisbatan bo'layotgan itoatsizlik uchun ana shu natija chiqishi kerak edi. So'ngra bu kishilar boshga chiqib olishadi. Hazrat Masih Maud alayhissalom faqat dunyoni izlab yurgan va o'z xohish istaklarini ro'yobga chiqarish bilan band bo'lgan kishilarni qichma kasalligiga chalingan kishiga o'xshatdilar. U bemor qichishishdan lazzatlanadi, o'z tanasini qashib katta rohatni sezayotgan bo'ladi, ammo o'z badanini jarohatlab oladi. Qashish natijasida vaqtinchalik taskin topadi, ammo holbuki uning terisi shilinib, ko'p qon chiqa boshlaydi. Demak, inson haddan oshib istaydigan narsalar oxirida notinchlik vositasiga aylanadi. Bu kishilar bizning kuchimiz ortmoqda, guruhimiz oshmoqda deb o'ylashadi, biroq o'zlarining qonlarini chiqarayotgan bo'ladilar. Bundan tashqari Alloh taolaning noroziligiga sazovor bo'lishadi. U bu mazmunni yana bir boshqa joyda shunday deb marhamat qilgan: "Ilamu annamal hayatud dunya laibun va lahvun va zinatun va tafakhurun baynakum va takasurun fil amwali wal auladi kamasali ghaysin ajabal kuffara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarran thumma yakunu hutaman wa fil akhirati azabun shadid wa maghfiratun min Allah wa rizwanun wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Bilinglarki, dunyoviy hayot faqat o'yin kulgi va ola maqsaddan g'ofil qilib qo'yadigan nafs xohishlarini qondirish vositasi va yasan-tusan va o'zaro bir-biridan ustun qo'yish hamda mol-mulklar va avlodlar bo'yicha bir-biridan o'zib ketishi harakatidir, xolos. Bu hayot shunday yomg'irga o'xshaydiki, uning maysasi kofirlarning dillarini quvontiradi, bas u zudlik bilan o'sadi. So'ngra sen uning sirg'ayib ketayotganligini ko'rasan, so'ngra uvalanib ketadi va oxiratda qattiq azob muqarrardir, hamda Alloh tomonidan mag'firat va rozilik ham. Dunyoviy hayot esa faqat o'tkinchi aldoq matosidir, xolos. Demak, bir mo'min kishining ishi shuki, u dunyoviy narsalar bilan faxrlanish va ularga erishish uchun o'zining barcha sa'y-harakatlarini sarflash o'rniga Alloh taolaning mag'firati va roziligini izlasin. Qichma kasalligiga chalingan kishiga o'xshab o'z hayoti va oqibatini nobud qilmasin. Hazrat Masih Maud alayhissalom dunyoviy hayotning narsalari va ularning ahvoli xaritasini chizib, bir majlisda shunday deydilar: inson qanchalik xohish istaklardan saqlangan bo'lsa, o'shanchalik uning orzulari amalga oshadi. Xohish istaklari bor kishining ko'kragida bir olov bo'lib, u musibatga duchor bo'lgan bo'ladi. Bu dunyodagi hayotning osoyishtaligi xohish istaklardan qutulishdir. Haddan oshiq dunyo uchun harakatlardan saqlaninglar.
U zot alayhissalom davom etib shunday deydilar: bir kishi ot minib ketayotgan edi. Yo'lda bir darvish kishi o'tirgan bo'lib, u bir ozgina matodan o'z avratlarini yopib olgan edi, ya'ni kiyimlari yupun edi. Ot mingan kishi undan ahvolingiz qanday deb so'radi. Darvish unga javoban: kimning barcha orzu umidlari amalga oshib bo'lgan bo'lsa, uning ahvoli qanday bo'ladi dedi. Ot mingan kishi taajjublanib, barcha orzu umidlaringiz qandoq amalga oshdi deb so'radi. Darvish unga barcha orzu umidlardan voz kechilganda go'yo barchasi topildi. U zot alayhissalom davom etib shunday deydilar: gapning xulosasi shuki, barchasini hosil qilmoqchi bo'lsa aziyat chekadi. Ammo qanoatlanib barchasini tark etsa, go'yo barchasini topgandek bo'ladi. Najot va qutlish shuki, lazzat bo'lib aziyat bo'lmasin. Dardli hayot na bu dunyoda yaxshi bo'ladi, na u dunyoda yaxshi bo'ladi. Bu dunyo baribir yakun topadi. Zero bu muzning parchalariga o'xshaydi. Uni qanchalik sandiqlar va matolarga o'rab qo'ysangiz ham u erib ketaveradi. Huzur alayhissalom hayotni muzga o'xshatib misol keltirdilar. U zot alayhissalom deydilar: shunday qilib hayotni qoyim tutish uchun qanchalik chora tadbirlar ko'rilmasin, biroq haqiqiy shuki, u yakunlanib ketaveradi. Kun sayin bir oz bo'lsa ham farq yuz beradi. Dunyoda doktorlar ham bor, tabiblar ham. Ammo hech kim yosh to'g'risida resept yozmagan. Hech kim bu kishi doimo barhayot bo'ladi ya shuncha uzoq umr yashaydi deb resept bera olmaydi. Odamlar keksayganda ba'zi kishilar kelib, ularni suyuntirish uchun yoshingiz unchalik ham qari emas, 60-70 yosh hech katta yosh emas deb aytib qo'yishadi. Biroq bularning barchasi o'tkinchi gaplardir. Inson uzoq umr ko'rishni orzu qilib, nafs aldovlariga o'chib yuraveradi. Biz dunyoda uzoq umrlarni ko'ramiz. 60 ga kirgandan so'ng kuch-quvvatlar umuman zaiflashib ketadi. 80-82 ga kirib, kuch-quvvatlari ancha yaxshi bo'lgan baxtli kishilar oz. Aks holda ko'pchilik yarim aqldan ozib ketishadi. Shunda boshqa kishilar undan maslahat ham olmaydilar. Na unda aql va ongning yorug'ligi qoladi. Ba'zida shunday qariyalarga ayollarim zulm qilishadi. Ya'ni ba'zida ularga taom berishni ham unutib yuborishadi. Ba'zida uydagilar ham yaxshi muomala qilmay qo'yadilar. U zot alayhissalom davom etib shunday deydilar: mushkul narsa shuki, inson noqayronligida yayrab turadi va o'limni eslamaydi. Shuningdek, amaldor inson o'z amaldorligini kundik doimiy tushunadi. Yomon ishlarni qiladi. Nihoyat tushunib yetganda hech narsa qila olmaydi. Qisqasi, noqayronlik yoshini ne'mat deb bilish lozim. U zot alayhissalom majlislarida o'tirgan hindu do'st Sharampatga tushuntirib shunday dedilar: siz o'z hayotingizda qanchalik orzu umidlar qilgan bo'lsangiz, ulardan ba'zilari amalga oshgan bo'lsa kerak. Ammo siz o'ylanib qarang, ular tezda yo'q bo'lib ketadigan pufaklardek edi. Inson qo'lida hech narsa qolmaydi. Oldingi osoyishtalikning hech foydasi yo'q. Uni tasavvur qilganda inson aziyati ko'payadi. Ya'ni inson oldingi osoyishtalikdan o'tib aziyatlarga duch kelganda ularni o'ylashning hech foydasi yo'q. Aksincha insonning dard alami ko'payadi. U zot alayhissalom davom etib shunday deydilar: aqlli kishi uchun bunda saboq borki, inson vaqtdan foydalansin. Inson hayoti bo'lsa, u unda mavjud. O'tgan vaqt o'tib bo'ldi.
Una tasavvur qilish befoyda. Qaranglar, inson ona og'ushida bo'lganda qanchalik xursand bo'ladi. Barchasi uni ko'tarib yurishadi. Bu davr go'yo jannatdek bo'ladi. Endi eslab ko'ringlar, u davr qayerda? U ham o'tib ketdi. Dunyodagi barcha narsalar o'tkinchidir. Qulayliklar ham o'tkinchidir. Shuning uchun kimga qulayliklar topilsa, amaldorlik topilsa, hukumatlar topilsa, u bu narsalarni nazarda tutishi kerak. Vaqt keyin topilmaydi. U zot alayhissalom bir hikoyani bayon etib shunday deydilar: bir podshoh ketayotganida bir necha yosh bolalarni ko'rib, qachondan beri bu sharoitlardan voz kechgan bo'lsam, aziyat ko'rdim deb yig'lab yubordi. Ya'ni yosh bolalarning har qanday g'am tashvishlardan qutulib o'ynayotganini ko'rgach, o'z bolaligini eslab yig'lab yubordi. Zero hozir unday davr emas. Qisqasi, podsholar ham har qanday osoyishtaligiga qaramay shunday taskin va xotirjamligini topolmaydilar. U zot alayhissalom shunday deydilar: insonda faqat shunday hissiyot bo'lishi kerak. Keksalik davri yomon. U payt qarindosh urug'lar ham uning o'limini istaydilar. O'limdan oldin kuch-quvvatlari susayadi. Ba'zi qarindosh urug'lar shunaqa bag'ri tosh bo'ladilarki, ular betob kishining ahvolini yoki kasalligini ko'rib, bu kishi bizga oshiqcha yo'q deb aytishadi. U zot alayhissalom hayot ahvolini tasvirlab shunday deydilar: tishlar to'kilib ketadi, ko'zlar ko'rmay qoladi, nima bo'lgandayam toshdan yasalgan haykal bo'lib qoladi. Ko'rinishlari o'zgarib ketadi. Ba'zi kishilar shunday kasalliklarga chalinadilarki, ular nihoyat o'z joniga qasd qiladilar. Shunday qilayotganlarni biz dunyoda kuzatmoqdamiz. Insonning hech bir qiymati yo'q. Ammo bunga qaramay, kuch-quvvatli ekanligida, noqironligida, mol-davlat to'plash vaqtida kelajakda qanaqa ahvolga tushishini unutib yuboradi. U zot alayhissalom davom etib shunday deydilar: ba'zida qaysi dard alamlardan qutulmoqchi bo'lsa, to'sadan ularga mubtalo bo'ladi. Agar farzandlari yaxshi bo'lmasa, yanada aziyat chekadi. Unda u xato qilgani va umrini behuda o'tkazganini tushunib oladi. Shu payt u dunyoga berilib, Alloh taolani unutib yuborish o'rniga uning buyruqlariga amal qilib, ularga muvofiq hayot kechirishini eslab qoladi. Demak, ko'p fir'avnlar o'tgan. Inson ularning hayotlariga nazar solsa, katta kuchli kishilar kelgani va ularning dunyoviy dabdabalari ularga foyda bermaganiga guvoh bo'ladi. Ularning hukumatlari bugungi hukumatlarga qaraganda kuchliroq edi, ammo barchasi yo'q bo'ldi. U zot alayhissalom shunday deydilar: e'tiborini Alloh taolaga qaratib, uni yagona va sheriksiz tushunadigan kishi aqllidir. Biz sinab ko'rganmiz, hech bir ma'bud va ma'buda yordam bera olmaydi. Agar inson Alloh taolo oldiga egilmasa, hech kim unga rahm qilmaydi. Unga kulfat balo nozil bo'lganda hech kim unga yordam bera olmaydi. Insonga minglab balolar nozil bo'ladi. Esda tutinglar, yagona Parvardigordan boshqa hech kim yo'q. Faqat ugina onaning qalbiga muhabbatni soladi. Agar u uning qalbida shunday muhabbat paydo qilmaganda edi, u ham boqa olmas edi. Shuning uchun u bilan hech kimni sherik qilmanglar. Huzur alayhissalom bu nasihatni o'sha hinduga qildilar. Ba'zi dinlarda kishilar o'zlariga but yasab oladilar. Inson dunyoviy narsalar, mol, davlat, kuch, hukumat va hokazolarni ham Alloh taolaga sherik qilib oladi. Shuningdek, ba'zi do'stliklar bor. Men yuqorida misol keltirganimdek, ba'zi mamlakatlar yirik davlatlarning panohiga kelib, ularni xudo qilib olishadi. Demak,
bu narsalarning barchasi barham topadigan narsalardir. Alloh taolo marhamat qilganidek bunday kishilarning turg'or joyi jahannam bo'lib qoladi. Yana bir joyda Masih Maud alayhissalom shunday deydilar: yaxshilab esda saqlanglar, kimda kim Allohniki bo'lib qolsa, Alloh taolo uniki bo'ladi. Alloh taolo hech kimdan aldanmaydi. Agar biror kishi men riyokorlik qilib yoki hiyla nayrang bilan Alloh taoloni alday olaman deb o'ylasa, u ahmoqlik va nodonlik qiladi. U o'zini aldamoqda. Dunyoning zebo ziynati, dunyo muhabbati barcha xatoliklarning ildizidir. Inson o'zini yo'qotib qo'ygandan so'ng odamiyligidan chiqib ketadi. Nima qilayotganini va nima qilishi kerakligini tushunmaydi. Agar aqlli inson birovdan aldana olmasa, Alloh taolo qanday aldana oladi? Qisqasi, shunday nojo'ya ishlarning ildizi dunyo muhabbatidir. Hozirgi vaqtda musulmonlarni barbod qilib qo'ygan va musulmonlar mubtalo bo'lgan eng katta gunoh dunyo muhabbatidir. Odamlar uxlaganda, uyg'onganda, o'tirganda, turganda, yurganda, har bir vaqtda xuddi shu tashvish bilan band. Faqat dunyo tashvishi qoldi. Qabrga qo'yiladigan vaqtni hech inobatga olmaydilar. Shunday kishilar Alloh taoladan qo'rqqanlarida va din uchun ozgina dard alami bo'lganida ko'p foyda ko'rardilar. Demak, bir mo'minning ishi shuki, dunyo tashvishlariga tushish o'rniga o'z oqibatini o'ylash va Alloh taolo muhabbatiga erishishga intilsin. Unda qanoat paydo bo'lsin. Dunyoviy narsalarni Alloh taolaning ne'matlari deb tushunib, ulardan foydalansin. Ammo ularni ma'bud qilib olmasin yoki ularning orqasidan yelib yugurib yurmasin. Ma'budimiz faqat haqiqiy ma'budimizdir. Bir mo'min kishi eng ko'p Alloh taolani sevishi kerak. Alloh taolaga nisbatan muhabbat insonda taqvo hamda qanoat paydo qiladi. Alloh taolo mo'minlarning belgisi, ular Alloh taolani eng ko'p sevishadi deb marhamat qilgan. Chunonchi Alloh taolo shunday deb marhamat qiladi: "Vallazina amanu ashaddu hubban lillah", ya'ni mo'min kishilar eng ko'p Alloh taolani sevishadi. Hazrat Masih Maud alayhissalom Alloh taolaga nisbatan muhabbat haqida bayon qilib shunday deydilar: "Ma'lumingiz bo'lsinki, Alloh taolaning nomusi uning shaxsiy muhabbatiga biron bir mo'min tomonidan undan o'zgasini sherik qilishini yoqtirmaydi. Bu borada Alloh taolaning nomusi o'ta kuchli. Shaxsiy muhabbatda sheriklik bo'lmasligi lozim. Bizga eng sevimli iymonimiz muhabbatda boshqalarni sherik qilmaslikdan saqlana oladi. Alloh taolo mo'min belgisini bayon etib shunday deydi: "Vallazina amanu ashaddu hubban lillah", ya'ni mo'min kishilar Xudoga nisbatan o'zgani ko'proq sevmaydilar. O'zgacha muhabbat Alloh jalla sha'nuhuning haqqidir. Kimda kim uning haqqini boshqaga bersa, u halok bo'ladi. Alloh taolo bandalariga ato etiladigan barcha barakalar, barcha ijobatlar, arzimagan vazifalar yoki arzimagan namoz hamda ro'zadan ato etiladimi? Aslo hech ham. Balki u muhabbatdagi tavhiddan ato etiladi. Alloh taolaga nisbatan muhabbatda fano bo'lishdan topiladi. Kimlar uniki bo'lib qolishsa, ular uniki bo'lib qolaveradilar. Ular begonalarni o'z qo'li bilan uning yo'lida qurbon qilishadi. Men o'z tanasining joni deb biladigan kishidan ajratib qo'yilgan kishi chekkan dard haqiqatini yaxshiroq bilaman. Ammo men bizning haqiqiy suyuklimizning muqobilasida boshqa birovning bo'lishidan nomus qilaman. Mening qalbim doimo shunday fatvo beradiki, undan o'zga xoh u o'g'il bo'lsin, xoh biror do'st, xoh biror bir kishi bo'lsin, unga nisbatan doimiy muhabbatda Alloh taolo sevgisi qo'shilmagan bo'lsa, u bir turdagi kufr hamda gunohi kabiradir.
bundan agar alloh taolaning ne'mati hamda rahmati muhofaza qilmasa iymon yo'qolish ehtimoli bor. Bu alloh taolaning rahmat marhamati bo'lib shunday fursatlarni paydo qilib qo'yadi, aks holda iymon zoya bo'lib ketadi. Demak, bir haqiqiy mo'minning dunyo narsalariga nisbatan muhabbati shahvat bo'lib, uning o'z oldiga kelishini tasavvur ham qila olmaydi. Bir mo'min kishi uchun qanoat paydo qilish va taqvoni rivoyatlantirish nihoyatda lozim. Shuning uchun payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam taqvodor bo'ling, eng katta ibodat qilguvchi bo'lasiz deb marhamat qilganlar. Alloh taolaga nisbatan muhabbat hamda taqvo qalbda paydo bo'lganda inson Alloh taolaning bandasi ekanligi va ibodat haqqini ham ado eta oladi. Haqiqiy ibodat qilguvchi kishining ishi shuki, unda qanoat ham mavjud bo'lsin. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam agar sizlar o'zlaringizda qanoatni shakllantirsangiz shukr keltiruvchi bo'lasizlar deb marhamat qilganlar. Mo'min kishi boshqalarga ko'ra eng ko'p Alloh taolaga shukr keltiruvchi bo'ladi va bo'lishi ham kerak. Odamlar og'izdan biz Alloh taolaga shukr keltiruvchimiz deb aytsalar-u, biroq dunyoviy narsalar va dunyoviy shon shuhratlar orqasidan yilib yugursalar, shahvat muhabbatiga mubtalodirlar. Ular chin shukr keltiruvchi bo'la olmaydilar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bir joyda dunyoparast kishilarning ahvolini bayon etib shunday deydilar: agar odam bolasida bir vodiy tilla bo'lsa, yana u ikki vodiy tilla bo'lishini yaxshi ko'radi. Uning og'zini faqat to'proq to'ldiradi. Alloh taolo tavba qilgan kishilarning tavbasini qabul qiladi. Demak, hayotlikda agar inson xatolikka yo'l qo'ysa, tavba qilish uchun vaqt bo'ladi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bir mo'min kishining qanoat me'yorini bayon etib shunday deydilar: kimda kim qalb xotirjamligi va sog'lig'i bilan kunni boshlasa hamda unda bir kunlik yeguligi ham bo'lsa, u go'yo butun dunyoni yengib oldi va barcha ne'matlar unga topildi. Qisqasi, bir mo'min kishining qanoat me'yori ana shudir. Alloh taolo bizda ushbu qanoat va taqvoni paydo qilsin. Dunyoviy narsalarni sevish o'rniga Alloh taolani sevish maqsad muddaomiz bo'lsin. Biz Alloh taolaning mag'firati hamda rizosini hosil qiluvchi bo'laylik. Shundan so'ng e'tiborlaringizni duoga qaratmoqchiman. Men oldin qisqacha aytib o'tgandim. Musulmon davlatlar rahbarlari dunyoviy orzu umidlar orqasidan yelib yugurmoqdalar. Ular darhaqiqat Alloh taolaning o'rniga yirik kuchlarni o'zlariga xudo qilib olganlar. Bular bilan do'stligimiz, bizning boqiyligimiz hamda rivojlanishimiz kafolati bo'la oladi deb o'ylashadi. Gap Amerika to'g'risida ketsa, ularning ahvoli shuki, analitiklar yaqin o'tgan kunlarda Germaniyadagi bir gazetada shunday deb yozdi: dunyo Vashingtonni o'zlariga ideal deb tushunadi yoki e'tiborlarini u tomonga qaratgan. Vashingtonning mavqesi ehtimol hozir oldingidek emas. Zero uning o'rniga Xitoyning poytaxti Pekin ideal bo'lib yuzaga kelmoqda. Amerika o'z mavqesini yo'qotib qo'ygan. Demak, dunyoviy ustunlar vaqtinchalik ustunlardir. Bugun bor, ertaga yo'q. Musulmonlar bu haqiqatni tushunib yetishlari kerak. Amerika o'z elchixonasini Quddusga ko'chirishni e'lon qildi. Bu bilan ehtimol Amerika Isroil bilan munosabat yaxshi hamda mustahkam bo'lib qolar va uning mavqesi o'rnatilar deb e'lon bildirdi. Ammo Alloh taolo tomonidan inqiroz kelganda dunyoviy do'stliklar
ve şartnamalar hiç fayda ko'rsatmaydi. Yirik kuchlar ayniqsa Amerikada ham bu ish boshlandi. Natija qachon chiqishini Alloh taolo yaxshiroq biladi. Biroq bu vaziyatda musulmonlarni o'zaro urushtirishga harakatlar yanada jadallashadi. Alloh taolo musulmonlarga aql bersin, ular birlashib olsinlar. Davlatlar orasida urush ehtimoli bor, u uzoqlashsin deb duo qilishimiz zarur. Musulmon davlatlar ichida o'zaro urushlar bo'lmoqda. Ular sababli minglab, balki ba'zi hisobotlar bo'yicha millionlab jonlar qurbon bo'lishgan. Alloh taolo bularga aql bersin. Bular bir qavm bo'lib yashaguvchi bo'lsinlar, o'zaro urushlarga barham bersinlar, toki islom dushmanlari o'z maqsadlariga yeta olmasinlar. Biz eng ko'p shu duoni ko'proq qilishimiz kerakki, musulmonlar Alloh taolo yuborgan Masih Maud va Imom Mahdi alayhissalomni qabul qilsinlar. U bilan bog'lanib, o'zaro va dunyoda ham tinchlik o'rnatuvchi bo'lib qola oladilar. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر